Hurmatli akalar va chorva ishqibozlar, aloqaga chiqaverasizlar. Yemga tashlashga tayyor bo'lgan 15 bosh novvosimiz. Hammasi bir chekkadan terilib turibdi. Ob yemga boqaman degan akalarimizga juda ham qulay variantidan kelgan. Eng maydasi mana shu bo'ladi, sariq novvosimiz. 20 million 500 ming so'm eng baland narx navosi, eng arzon narx navosi mana shu novvosimiz. 15,5 million so'm. Hozir 0.5 kamerada olyapmiz. 0.5 kamerada ataylab uzoqlashtirib, chunki molxonamiz kichkina bo'lganligi hisobiga 0.5 kamerada 15,5 million so'm. 17 million 500 ming so'm. Uchalasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa 18 million so'mdan, hurmatli akalar. Nima deyapti? Mana telefonni o'zini qo'lida olyapmiz, mana qarang. Faqat uzoqlashtirib olyapmiz ataylab. Sababi bir xilga o'xshab yaqinlashtirib, yiriklashtirib emas. Sababi molxonamiz tor. Orqalaridan ham yaxshilab e'tibor berib ko'ra olasizlar. Kichkina mollar emas. Eng yoshi kichkinasi ham shu 1 yashardan o'tgan. Mana bu novvoslarimiz adashmasam shu 1,5 yashar shu atrofida novvoslar. Uchalasi bir joyga bo'lsa faqat. 1 2 3 bir joyga bo'lsa 18 million so'mdan oxirgi narx navosi. Agar donalab olaman degan akalarimizga narx navosini отдельно kelishamiz. 18 million so'mdan juda ham chiroyli variant. 19 million so'm qora novvosimiz. 18,5 million so'm mana bu novvosimiz ham. Bo'ylari ham, hurmatli akalar, kichkina mollar emas bular. Yana kelib tepasiga ko'rsalar yaxshi bo'ladi. Mana shu novvosimizga keladigan bo'lsak, примерно taxminan 1.20 atrofida bo'yi. 1.20 dan adashmasam kichkina emas. Bu ham shunaqangi. 18,5 million so'm. Mana bu novvos bilan yonidagi novvos 19 million 500 ming so'mdan. Suyagi juda ham qo'pol novvosimiz. Yirik. Aloqaga chiqaversalar, eng arzon joyi mana shu yerda deb kimlargadir o'xshab maqtamaymiz. Nasib qilgan bo'lsa, mana kelib olishingiz mumkin. Bizni постоянно kuzatib turadigan akalarimiz o'zi bilishadi. 19,5 million bo'lsa baraka qilamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Va mana bu yerda 6 bosh novvosimiz. Ichida eng puli baland, eng yiriklari. 6 bosh novvosimiz 20 million 500 ming so'mdan. 20 million 500 ming so'mdan 6 tasi bir joyga bo'lsa, hurmatli akalar. Bir xillar bor, yirigini olaman deydi. Bir xillar yo puli yengilda 15,5 millionga tanlashi mumkin. Shuning uchun har bittasini narx navosini aytdik. Shunga qarab aloqaga chiqaverasizlar. 20 million 500 ming so'mdan 6 tasi bir joyga bo'lsa faqat. Ichidan bitta ikkitasini olaman degan akalarimizga kelishamiz. 15 boshni bir joyga olaman degan akalarimizga. Uni ham oxirgi narx navosi 19 million 100 ming so'mdan. Hurmatli akalar, yemga tashlashga tayyor bo'lgan novvoslarimizdan kichkina mollar emas bular. Hammasi terilib turibdi. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahrida. Atalab yaqinlashtirib olyapmiz, hurmatli akalar, noto'g'ri tushunmanglar, yiriklashtirish uchun emas. Oxiridagi novvoslarimizni ham ko'rsatish maqsadida. Mana uzoqlashtirib boraveramiz va eng uzoqlashtirilgan variant 0.5 kamerada olyapmiz. O'rtacha hisobida 1,5 yashar, 2 yashar atrofidagi novvoslar. O'rtacha. Ichida 2 yashardan o'tgani ham bor, 2 yasharga yetmagani ham bor. O'rtacha 1,5-2 yashar atrofidagi novvoslarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Kimga mana shunaqangi arzon narx-navodagi novvoslar kerak bo'ladigan bo'lsa, hurmatli akalar, o'zimizda Telegramda shaxsiy kanalimiz bor. Telegramdan yozib yuboradigan bo'lsangiz, xudo xohlasa, videolarni tashlab beramiz, ссылка sini tashlab beramiz kanalimizni va sotuvda g'o'najilarimiz bor. 20 bosh yemga tashlashga tayyor bo'lgan g'o'najilarimizdan ham bor. Ularning ham videosini tashlab beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, batafsil aloqaga chiqaverasizlar. Доставка larni kelishilgan holda qilib beramiz. Faqat отдельный bo'ladi. Yengilroq variantga gaplashamiz. Hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga kelishamiz. Bir joyga bo'lsa 19 million 100 ming so'mdan. Aloqaga chiqaverasizlar. 99lik 490 33 44. Hammasi sog'lom, aybi nuqsoni yo'q. 15 bosh.